Assalomu alaykum, hurmatli human.uz saytining aziz muxlislari. Bundan bir necha oylar muqaddam ijtimoiy tarmoqlarda, xususan internet nashrlarida o'zbekistonlik fuqaro Avram Oqilov Janubiy Koreya Respublikasidagi klinikalardan birida koma holatida, og'ir holatda yotgani haqida xabarlar tarqalgan edi. Bu yurtdoshimiz haqida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsak, Tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligi orqali 2017-yilning noyabr oyida, demak Janubiy Koreya Respublikasiga ishlashga borgan va 2018-yilning iyul oyida ish joyida plastik saqich aralashtirish jarayonida zaharlangan va komaga tushib qolgan edi. Mazkur xabarlar tarqagach, O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi konsullik huquqiy departamenti bu voqeaga munosabat bildirib, ushbu masala mamlakatimizning Seul shahridagi elchixonasining doimiy nazorati ekanini bildirgan edi. Oradan qariyb 1 yil vaqt o'tdi. Xo'sh, shu vaqt oralig'ida ushbu yurtdoshimizga amalda qanday yordam ko'rsatildi degan savol albatta bizni ham qiziqtirdi va ana shu bemorning holidan xabar olish, ularning yaqinlari bilan gaplashish maqsadida biz Janubiy Koreyadagi maxsus muxbirimiz Shuhrat Sattorovni u yotgan shifoxonaga yubordik va Shuhrat Sattorov u yerda bemor holidan xabar olib, ularning yaqinlari, jumladan onasi va akasi bilan suhbatlashib qaytgan. Mazkur intervyu joriy yilning 26-aprel sanasida tashkillashtirilgan va bizga yuborilgan. Hozir mana shu video intervyuni birgalikda tomosha qilamiz, undan keyin fikrlarimizni davom ettiramiz. Favqulodda holatlarda kimdir bu yerdagi mehnat muhojirlarga yordam berish shartnomada ko'rsatilganmi? Shartnomada ukam faqatgina mehnat migratsiyasi agentligi bilan tuzgan, lekin zavod bilan kelgandan keyin tuzdilar. Zavod bitta aytilmagan, nomi ham kiritilmagan. Berilgan shartnoma bo'yicha zavod boshlig'i va sug'urta kompaniyalari to'laydigan. Zavod boshlig'i to'lamagandan keyin sug'urta kompaniyasi aniq bilmasa kim to'laydi undan keyin? Bu kasallik juda murakkab kasallik, qo'zg'algan kasallik bo'yicha. Qachonki ochiq jarohat bo'lsa, o'shanda ham bu mana sug'urta kompaniyalari pul to'lay berishi mumkin. Bu jarohatga pul to'lash mumkin emas ekan deyilgan. Ukamda ham yo'q, kasallik bo'lgan. Bu mahalladagi tushgan. Yo'q, qo'lini kesib ketmagan, boshqa xonaga. Shuning uchun bu narsa ham qiyin masala bo'libdi. Bu zavod buni to'lamayman deydi. Bu masala bo'yicha kim bizga yordam beradi O'zbekistondan? Bir ximiya zavodi bo'lgan, ikkita o'zbek ishlagan muhojirlardan. Ikkita o'zbek ham avtomobil keyin kasal bo'libdi. Bitta apparatda almashib turgan bular. Ximiya bilan plastik ishlab chiqariladi. Bizning o'zimizda o'sha mehnat
migratsiya agentligi vakillari bordi, vatan konsulli vakillar bordi, ko'rdi zavodda juda achinarli ahvolda deb keldim. Kalbim yetishmasligi doktorlar xulosa chiqargan ukam ahvol mana. Bu bo'yicha zavodda ishlab zaharlanib, bosim ostida ishlab, ichida organizm vitaminli chiqib ketgan deyilgan. Shunda ukam sog'lig'i yo'qotgan, pul ahvolga tushib qolgan, ikki marta yurak xurujini o'tkazgan birinchi ligada. Hozir doktorlar ham aytyapti, uchinchi marta o'tsa deyapti, biz javob bermaymiz bu narsaga deyapti. Hozir bu yotgan benzinasiga o'rnak bo'ldi, buni xarajatlarga ham qildi. Kim pullash normal bo'lib turibdi. 20% ma'lum miqdorga qo'yilgan, 80% o'sha sug'urta kompaniyalari 80% to'layversa, 20% yana ukam kasal bo'ladi, yana men pul to'layman bularga. Mana shu kungacha xarajati 180 million bo'lgan xarajatlar. Ukamning xarajatlarini o'zi banisadagi. Bundan tashqari kunlik xarajatlar bor. Hamma narsani o'zining yonidan qilyapti. Mehnat migratsiyasi tomonida, agentlik tomonidan jamg'arma ochildi. Nima sababdan jamg'armadan hech qanday yordam berilmaydi? Muhojirlarga bu jamg'arma muhojirlarga ochilganmi yoki O'zbekiston fuqarolariga ochilganmi? Nima sababdan yordam berilmaydi jamg'arma? Vazirlar Mahkamasining 2018-5 yildagi qarori bilan chiqarilgan jamg'arma ochilgan. Bu jamg'armada shu muhojirlarning sog'lig'i bo'yicha, boshqa huquqiy yordamlari bo'yicha, uy-joy masalasi bo'yicha summalar ajratilgan. Nima uchun mana bu ko'p mana sog'lig'i bo'yicha bu yordam mana yurtdik yordamlar bo'yicha hech qanday shu paytgacha uni o'ylab yurib pulamay jiratmagan hech nima jiratmagan 20% summani yurtdan mana bo'yniga qo'yibdi man bilan qanday deyman hozir onam bilan seni olib keltirganman katta rahmat tashqi ishlar vazirligi tomonidan pulni berildi shu viza masalasi и ularni olib keltirish bo'yicha biletlarni ham o'zim yonimda qildim shu ukam ko'rsam olamdi ertagi kunda armon bo'lib qolmasin deb ularni ham olib keltirdim mana hozirgi kunda benzin joy beryapti ukamga o'zim qismimga og'irganimdan keyin bu sog'lig'i bo'yicha qanday davolanadi qayerdan pul olaman qanday davolataman bu endi qachon o'ziga keladi bu narsani hali o'zim ham bilmayman buni hech kim bilmaydi vaqt kerak imtiyozli davolanish bormi o'zbekistonga ertaga olib ketish bo'yicha do'xtir kelyapti O'zingiz guvohi bo'lganingizdek, haqiqatan ham hukumat vakillari mana shu bemorning holidan xabar olib, ularga qaysidir ma'noda amaliy yordamlarni ko'rsatishgan, lekin Azizjonning aytishi bo'yicha ayni kez oila juda ham og'ir ahvolda qolgan va katta qarzga botgan. Eshitgan bo'lsangiz, u yerda aytishi bo'yicha agar dollar hisobida baholaydigan bo'lsak, oila o'tgan vaqt mobaynida shu davolanish ishlari qariyb 1 yil davom etgan bo'lsa, mana shu Koreya Respublikasidagi shifoxonada 170 ming dollar qarzga botgan. Ana shu haqida bildirdi va akasi Azizjon xafa bo'lib gapiryaptiki, hali bizga hech qanday amaliy yordam ko'rsatilmadi. Bundan tashqari, sug'urta kompaniyalari ham kompensatsiya to'lashdan bosh tortyapti, chunki kasallikni aniq bir tashxisi yo'q degan mazmunda gapirgan edi. Biz mazkur vaziyat yuzasidan tug'ilgan ayrim savollarimizga javob olish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligining Tashqi mehnat migratsiyasi agentligiga murojaat qildik. Ular esa o'z navbatida aynan mana shu ish bilan shug'ullanayotgan Koreya Respublikasi Guanchjou shahridagi o'zlarining vakolatxonasi vakillari bilan bizni bog'lab qo'yishdi va biz ular bilan bog'lanib, mazkur vaziyat yuzasidan ba'zi bir savollarimizni ularga berdik. Sizga ayni payt rejalashtirilgan va amalga oshirilayotgan ishlar haqida aytishimiz mumkin. Lekin biroz sabr qilsangiz, agar kuta olsangiz, uzog'i bilan yarim bir oylarda aynan amaliy harakatlar ko'rinadi va biz rejalarimizni sizlarga oshkor etamiz degan mazmunda bizga mana shunday xabar berishgan. Human.uz tahririyati rejadagi ishlardan ko'ra aniq amaliy harakatlar haqida ma'lumotlar berishni lozim deb topdi va biz ularning aniq javoblarini kutishga qaror qildik. Oradan mana qariyb yarim oy vaqt o'tdi va bizga Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining Koreya Respublikasidagi, ya'ni Guanchjou shahridagi vakolatxonasi vakillari bizga qo'ng'iroq qilib, aynan Avram Oqilovning hozirgi holati va uning atrofida kechayotgan jarayonlar haqida ma'lumot berishdi. Ularning mazkur bayonotini, mazkur xabarini sizlarga o'qib bermoqchiman. Demak, mazkur ish yuzasidan noto'g'ri va asoslanmagan axborot tarqalishining oldini olish maqsadida
Janubiy Koreyadagi Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi quyidagilarni ma'lum qiladi. Ayni paytda Avram Oqilovning ahvoli barqaror. Agentlik vakolatxonasi va O'zbekistonning Koreya Respublikasidagi elchixonasi jabrlanganning akasi Aziz Oqilov bilan doimiy aloqada bo'lib turibdi hamda Avram Oqilovning advokati bilan faol ishlamoqda. Elchixona bilan hamkorlikda olib borilgan ishlar natijasida Seul shahrida ishlab chiqarishdagi baxtsiz hodisalarda kompensatsiya xizmati bo'yicha qaror qabul qilish komissiyasi tomonidan sug'urtani qoplash yuzasidan ijobiy qarorga erishildi. Sug'urta badali kasalxonadagi xarajatlarni 174 000 koreys voni, ya'ni qariyb 153 000 AQSh dollarini mehnatga layoqatlilik yo'qotilgani uchun kompensatsiya to'lovini o'z ichiga oladi. Shuningdek, Avram Oqilovning o'tgan 10 oy davomidagi oylik ish haqqini qoplab berish hamda akasining Koreya Respublikasidagi yashagan davr uchun xarajatlariga kompensatsiya masalalari ko'rib chiqilmoqda. Komissiya tomonidan belgilanadigan aniq summa boshqa, ya'ni navbatdagi qaror bilan yaqin vaqt ichida tasdiqlanadi. Demak, Koreya Respublikasi Gwangju shahridagi Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining vakolatxonasidan mana shunday mazmundagi xabar kelib tushdi. Ularning aytishlari bo'yicha yaqin vaqtlar ichida mana shu aytilgan summa, aytilgan pullar barchasi to'lab beriladi va Avram Oqilovni tezlik bilan, zudlik bilan O'zbekistonga qaytarish masalalari hozir ko'rilmoqda. Hozirda 5 oylik pullari demak tushirilgan mana shu Avram Oqilovning hisobiga. Undan tashqari bu yerda yozilishi bo'yicha uning akasining aynan Koreyada yurgan vaqtiga ham kompensatsiya to'lash masalalari ko'rib chiqilmoqda. Qolaversa, u xizmat qilgan korxona ham Avram Oqilov uchun aytilganidek ma'lum bir miqdordagi kompensatsiyani to'lashga rozi bo'lgan. Xullas, nazarimizda mana shu migratsiya agentligi tomonidan va ularning vakillari tomonidan hozir ayni kez faol ish olib borilmoqda. Yaqin kunlar ichida ehtimol bu masala butkul ijobiy yechim topishi mumkin. Human.uz tahririyati voqealar rivojini kuzatib boradi va ayni mana shu jarayondan eng so'nggi ma'lumotlarni sizga yetkazadi. Biz bilan qoling, sarflagan vaqtingizga rozi bo'ling. Salomgacha xayr.